Aziz obunachilar, 2008 yılda ishlab chiqarilgan Matiz so'ragan obunachilarimizga kamyon bop, xudo xolasi. Xo'p, oldi ko'rinishlari, kraskalari qanday deymiz buni? Kapot qonot. Kapot qonotda kraskalari bor ekan. Oldi arqalari butun bo'lsin. Butun. Gazi bor mashinani? Oldilarini ko'ringizki, nima qoying? Pechat o'zi ham. O'zini holatida, pechat holatida turibdi. Motor yaxshi, akkumulyator holatimiz. Xo'p, gazlari bor. Pulti bormi yo'qmi bu? Yo'q, pulti. Uni kim bilsin? Chexol taqilgan lilolim polik. Tangalarni ham ko'rsatib qo'ying. Lilolim polik chaklarida turibdi mashina. Xo'p, ichki salonlarimiz. Ha, bo'laveran. 310 000 km yuribdi mashina. Matislardan qo'limizdan kelgancha bu qismga chiroyli qilib olamiz akalar. Necha pul narxi? Bo'lishi 2200 ga beramiz. Bo'lishi 2200 ga berib yuborasiz. Variantdan qilib bera olamiz bank qilib. Variant bank ham qilib bera olamiz. Bank qilib bera olamiz. Bank orqali. Telefon raqam? 88lik 0142 0222 dokument shu yerda bitadi. Bitadi. O'zining nomida. Bexijolat egalarining nomida aloqaga chiqa olasizlar akalar. 1500 mingni bollarga chiqa oladingiz. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Boz bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, biz ana mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Aziz obunachilar, 2009 yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, Matizimiz ko'rib turibsizlar. Xo'p, variantga ham beramizmi aka? Bank beramiz. Bank orqali. Yumshoq balon. Saket diska balonlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, kraskalari qanday? Kapot kirillo, yengil. İçiga o'tmagan. Gazi bor, akkumulyator, delkor, qimmatidan qo'yib qo'yilgan motorlar yaxshi. Motorlar qilib qo'yilgan. Balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda, shirokki, saket diska balon. Eshik holatimiz, rul qanday, prostoymi? Prostoy. Xo'p, lilolim poli chexol. Magnitofon bor, 420 ming yurgan. Salonlarda chiroyli qilib qo'yilgan, yaxshi holatda. Xo'p, ichki salonimizga keladigan bo'lsak, mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, shaffof. Xo'p, chaklari pechati va shumka qilingan. Gazi ham 18 metr. Gazi ham 65 talik. Mashina ko'zga tashlanadi, starasi bor mashinamchi. Qandaydir. Necha pul deymiz narxini? 4200 deyapsiz kami bor. 4200 kami bor. 36 ga bermayapmiz. 3600 ga berilmayapti. Qo'shsa bera olamiz. Bankda 1700 dollar bo'lsa bank beradi. 1700 puli borga bank orqali kelasamiz. Telefon raqamimiz 93lik 848 3223. 3223 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Rahmat. Sog' bo'ling. Aziz obunachilar, 2010 yılda ishlab chiqarilgan Matiz so'ragan obunachilarimiz uchun, xo'p, sariq rangda Matiz taksi yuraman degan akalarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Bu kraskalari o'chadimi aka? To'g'risini bilmaysiz. Kraska ham yangi sasilibdi o'zi. Ha, kraskalari yangi.
Motoru qanday aka? Motorlar yaxshi. Yaxshi. Gidrolik aka. Yevro. Xo'p. Balonlarimiz o'rta holatda. İçki salon rul holati. Chexol taqilgan, barqob bo'lgan magnitofon bor, lilolim pollik eshik holatimiz. Prostoy mashina. Rulchi. Rul gidrolik aka prostoy. Rul gidrolik aka. Gaz 65 tali dur. 75 tali. 150 pul aka narxi buni? 3200 kami bor. Kelishib beramiz aka. Variant bankyurlari? Variant ham qo'yaman, bank ham qo'yaramiz. Variantga misol bir 1000 puli borga chiqa oladimi? 1.5000 bersa? 1.5000. Bermaganimiz qancha narxga? Sir bo'lmasa. 28-29 qilishyapti. Qo'shilsa ketadimi? Beramiz. Shu yerda bitta dokument, telefon raqamimiz. 88lik. 866. 866. 0111. 0111. Bozoringizni bersak. 7000 ga srochno sotib olaman. 7000 ga. Ay. Yili necha buni? 78. 78-chi yil 06. Arzonida mana akalar srochno sotiladi. Narxi necha pul? Narxi 7 million. 7000 ko'kiganmi? Yo'q, 7000 u. 7 million so'mmi? So'g'imiz. 7 million so'mga. 7 million so'mga. Ha, amakim hazilkash ekan, 7000 da. Gap yo'q. 7 millionga berib yuboramiz. Temir gazi bormi? Temirmi, gazi? Yo'q. Skotchmi? Ashuncha arzon. Bugungi bozorda bermaganimiz qancha? Ha, bermadi, sotmadi, zala. Baho berishgani qancha bo'ldi? Xaridor yopishdimi? Ha. Xaridor yopishdimi, amaki? Ha, xaridor. Amaki, bu nomerni kimikini beramiz bunga? Nimash tomonidan nomerni beramiz. Qanday gaplashadi mana telefonda? Muzaffarjon, baraka topkun. Qadiringiz. 7 million. 7 million kami bor ekan mana ichki holati. Xo'p, qiziqqanlar aloqaga chiqib ko'rasizlar. Akalar, to'g'rirog'i charchadim. To'g'rirog'i. Skotch ekan baloni. Telefon raqam bunga. Telefoningiz nomerini ayting. 99lik. 99lik. 430. 430. 14. 14. 39. 39. 7 million kami bor, kelishtirib beriladi. Yo'q, kami. Bo'ladiganimi? Ha. Bu jiyanlarmi, o'g'illaringiz nomerlari bormi? Ha? Buni bilmayman. Bilmaysiz-a nomerini? Bo'laveradi, shu yerda bitta dokument. Dokument o'zi bitta. Qanaqa nomer? Bo'laveradi, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Qulog'i jinday og'irroq ekan amakimi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, 7 million ekan narxi, bo'ladigani deyishdi. Skotch balon. Mashinani holati yaxshi ekan. Olasiz, minasiz, xudo xolasa. Aziz obunachilar, 87 yılda ishlab chiqarilgan Niva'miz mana prseplari bilan. Nomeri bor prsepti? Nomerlari ham bor ekan akalar mana. Xo'p, dokumentda muammo yo'q deyishyapti. Xo'p, Zavodskoy? Kiraskasi? Bor. Bir qator bo'lgani? Eshik holatimiz ichki salon, chexol. Motorlar yaxshimi aka? Motor yaxshimi? Motor zo'r. Bir ko'rsataylik motorni. Rasxoti yo'q. Necha motor? 03 motor va oldi holatlarimiz ko'rinayotgan bo'lsa, akkumulyator holatimiz, gazi bor. Nechtalik gazi? 90 tali temir, a? 90 tali temir. O, tayda ekan. Zapaskalarigacha mana ko'rib turibsizlar. 8 ta mavzu sig'dirib olamiz. 25 ta qo'y sig'adi. Gap yo'q. Persepno tayda 90 tali gazi. Nomerlari ham bor, dokumentlari bexijolat. Nech pul mash turishi? 30 million kami bor. Bola reklama qilasiz. Bo'ldi aka. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. 30 million kami bor aka. Bermaganimizcha aka, naqdga sir bo'lmasa. 26.5 ga bermayapsiz. Qo'shilsa aloqaga chiqasiz. Variant yo'llari. Variantlarimiz ham bor. Qilib beramiz, a? Ha. Nech pul puli borga aka sir bo'lmasa? 1000 bo'lsa bo'ladi. 1000 puli borga chiqa olamiz. Telefon raqamimiz 95lik. 38. 14. 14. 14.87 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin.